O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi o'qituvchi va murabbiylarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, jamiyatdagi nufuzini oshirish borasidagi tashabbuslarga hissa qo'shmoqda. Poytaxtimizda o'tgan tantanali tadbirda bu yo'nalishdagi sa'y-harakatlar, jumladan tarmoq kasaba uyushmalari tomonidan yo'lga qo'yilgan tajribalar alohida e'tirof etildi. Soha vakillaridan bir guruhi federatsiyaning ehtirom nishoni bilan taqdirlandi. Sohqiron yotar ustoz foyida. Jomini pir tutgan Navoiy hazrat, ustoz buyuk degan buyuk qoida, bu qaytar dunyoda azaliy hikmat. Bormi murabbiydan baxtliroq inson, shogirdlari qilsa yuksakka parvoz, boshimizga tojsiz, bor bo'ling omon, tabarruklar ichra, tabarruk ustoz. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan ilk marotaba o'tkazilgan ustozlar kasaba uyushmalari e'zozida respublika tanlovining g'oliblarini tantanali taqdirlash marosimi. Unda so'zga chiqar ekan O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi Qudratilla Rafiqov, yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar inson manfaatlarini ta'minlashga qaratilgani, ushbu jarayonda ta'lim tizimini takomillashtirish, mas'uliyatli va sharafli kasb egalari, o'qituvchi va murabbiylarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, jamiyatda ularning nufuzini oshirishga ulkan e'tibor qaratilayotganini alohida ta'kidladi. Prezidentimiz O'zbekiston sharoitida bugundan boshlab jamiyatdagi eng hurmatli inson muallimdir, deya bu kasb egalarini ardoqladi. O'qituvchi va murabbiylarga yuksak hurmat hamda ehtirom ko'rsatdi. Haqiqatan ham, oxirgi 3 yilda xalq ta'limi tizimini tubdan isloh qilish, ta'lim sifatini yangi bosqichga olib chiqish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining xalq ta'limi tizimiga oid 6 ta farmon va qarori, Vazirlar Mahkamasining 21 ta qarori qabul qilindi. So'nggi 3 yilda yurtimizda 157 ta umumta'lim maktabi qurildi. O'qituvchilarning oylik maoshi o'rtacha 2.5 barobarga oshirildi. Bularning barchasi mamlakatimizda soha rivojiga va muallimlarimizga bo'lgan beqiyos e'tiborning yorqin namunasidir. Nizomga muvofiq 3 bosqichda o'tkazilgan tanlovda umumta'lim maktablarida kamida 20 yillik pedagogik stajga ega, boshlang'ich kasaba uyushma qo'mitasi raisi sifatida kamida 10 yildan beri ishlayotgan 1135 nafar o'qituvchi qatnashdi. Ularning yosh avlodga sifatli ta'lim tarbiya berish, ma'naviy va intellektual olamini boyitish, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, kasaba uyushma qo'mitalari faoliyatini takomillashtirish, soha xodimlari ijtimoiy himoyasini kuchaytirish borasidagi ishlarga alohida e'tibor qaratildi. Tantanali tadbirda dastlab ta'lim tizimida uzoq yillardan beri mehnat qilib, sohada yuqori natijalarga erishgan ustoz va murabbiylardan bir guruhiga kasaba uyushmalari tizimidagi sanatoriylarda dam olib, salomatligini mustahkamlash uchun yo'llanmalar topshirildi. Bugungi kunda olib borilayotgan islohotlar mana bizani hayotimizga ham keskin kirib kelmoqda. Bizani kamtarona mehnatimizga juda ko'p e'tibor beryapti prezidentimiz. Har bitta yoshga, har bitta talabaga o'zingizni farzandingizdek mehr muhabbat bilan qarashingiz kerak. Har bitta talabani diliga kirib borishingiz kerak. Uni kechinmalarini tushunish kerak. O'shandagina siz maqsadingizga erisha olasiz. Oliy va xalq ta'limi, maktabgacha ta'lim hamda ixtisoslashtirilgan maxsus ta'lim muassasalarida samarali mehnat qilib kelayotgan yosh avlodni barkamol etib tarbiyalash bilan birga kasaba uyushma ishini rivojlantirishga munosib hissa qo'shayotgan pedagoglar federatsiya ta'sis etgan eng faol yosh o'qituvchi, innovatsion faol xodim, eng mahoratli o'qituvchi nominatsiyalariga sazovor bo'ldilar. Ta'lim tizimida uzoq yillardan beri ishlayotgan, ko'plab shogirdlar yetishtirgan, xodimlarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirishga munosib hissa qo'shgan ustoz va murabbiylar mehnat faxriylaridan bir guruhi kasaba uyushmalari federatsiyasining ehtirom nishoni bilan taqdirlandilar. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining ehtirom nishoni bilan mamlakat mustaqilligini mustahkamlash ishlarida, xalqning ma'naviyati va madaniyatini yuksaltirish jarayonida, keng ko'lamdagi islohotlarni amalga oshirishda faol ishtirok etayotgan, mehnatkashlarning huquqiy va ijtimoiy-iqtisodiy manfaatlarini himoya qilish hamda kasaba uyushmalari nufuzini oshirishga salmoqli hissa qo'shayotgan turli soha xodimlari va kasaba uyushma faollari taqdirlanadi. Ko'plab shogirdlarni yetkazib chiqardim. Bu shogirdlarim jamiyatda, hayotda o'z o'rnini topganligidan nihoyat xursandman. Keyingi 3 yilda nihoyat prezidentimiz tomonidan ko'plab islohotlar qabul qilindi. Bu islohotlarni siz ko'rib quvonib turgan bo'lsangiz, men yurak-yuragimdan his qilaman. Bu tanlov birinchidan o'qituvchining mehnatini qadrlagan bo'lsa, ikkinchi tomondan boshlang'ich komitalarni nufuzini oshirishga yordam beradi. Biz ko'zi ojizlar dunyoni
qalb ko'zi bilan ko'ramiz. Prezidentimiz joriy yilning avgust oyida Qoraqalpog'iston Respublikasiga tashrifi davomida Mo'ynoq tumanini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, mazkur hududda yashayotgan aholini har tomonlama qo'llab-quvvatlash va turmush darajasini oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratib, qator tashabbuslarni ilgari surgan edi. Mazkur yo'nalishlarda belgilab berilgan vazifalarning amalga oshirilishiga munosib hissa qo'shish maqsadida Kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan ham tizimli ishlar bajarilmoqda. Tantanali tadbir doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasining Mo'ynoq tumanida yozgi mavsum davomida o'g'il-qizlarning maroqli hordiq chiqarishlarini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega bo'lgan muassasa Oq kema bolalar sog'lomlashtirish oromgohiga Kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan Damas avtomobili topshirildi. Quvonchliman, shunday ulkan ko'rikdan olgan bir atet kelinlarga shukrimiz kelib o'tibdi mana. Birinchidan mana ulkan o'zimizning poytaxtimiz go'zal Toshkent qalasida, undan ulkan teatrda ulkan ustozlar bilan uchrashganim, solar bilan birga o'tirganim men juda quvonchliman. Oq kema nomli bolalar lagerida sovg'a ratida bir Damas avtomobilini sovg'a qilib berdilar. Su Damas'ta Xudo xolasa su dam olgan ballarni Mo'ynoq go'zal Mo'ynoqni sazavor diqqatga sazavor yerlarni aylantiramiz ballarni mingizib. Tantanali tadbirning ustozlar kasaba uyushmalari e'zozida respublika tanlovi g'olib va sovrindorlarini taqdirlashga bag'ishlangan qismi nihoyatda hayajonga boy bo'ldi. Tanlovning g'olib va sovrindorlariga diplom va qimmatbaho sovg'alarni O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi Qudratilla Rafiqov topshirdi. Respublika tanlovida sovrindor bo'lgan 11 nafar o'qituvchi va murabbiyga diplom hamda noutbuklar topshirildi. Tanlovda 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan Dehqonobod tumanidagi 69-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisi, mazkur maktabning boshlang'ich kasaba uyushma qo'mitasi raisi Dilorom Toshmurodovaga O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan 3-chi darajali diplom hamda qimmatbaho sovg'a topshirildi. Bayram munosabati bilan tashkil etilgan ustozlar kasaba uyushma e'zozida respublika tanlovi 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi va qimmatbaho sovg'alarning sovrindori bo'ldim. Kuchimga kuch, ilhomimga ilhom qo'shildi. Bu bizga yanada mas'uliyat yuklaydi. 2-chi o'ringa ega bo'lgan ishtirokchi Qonimex tumanidagi 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining matematika fani o'qituvchisi, mazkur maktabning boshlang'ich kasaba uyushma qo'mitasi raisi Nuriya To'raqulova 2-chi darajali diplom bilan taqdirlandi. O'qituvchi ochiq ko'ngil, fidoyi, mehribon, har bir o'quvchini o'z farzandiday ko'rishi lozim deb o'ylayman. Bugun men uchun eng quvonarli kun. Mana 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuniga bag'ishlangan ko'rik tanlovining 2-chi o'rin g'olibi bo'ldim. Men bundan juda ham xursandman. Bu ehtiro meni yanada kuch g'ayratlarga undaydi. Respublika tanlovida muvaffaqiyatli ishtirok etib, 1-chi o'ringa munosib deb topilgan Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi 1-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining o'zbek tili va adabiyoti o'qituvchisi, mazkur maktabning boshlang'ich kasaba uyushma qo'mitasi raisi Lobarxon Rustamova O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining 1-chi darajali diplomi va Spark avtomobili bilan taqdirlandi. Albatta, mana shu mashinaga erishishimda jamoamning ham hissasi katta deb o'ylayman. Bu mashinada endi menga ustozlik qilgan onajonimni olib yuraman. Ustozim Inam va Fariqaxon, ustozimni ham bugungi bayram bilan, bugungi quvonch bilan samimiy tabriklayman. Tantanali tadbir yakunida ustoz va murabbiylar uchun san'at ustalari hamda yosh ijrochilar ishtirokidagi konsert dasturi namoyish etildi.